Bu 71 kilogram geçe bo'lgan vazn toifasi dostlar jahon chempionati sovrindori, Osiyo chempioni va Osiyo o'yinlari g'olibi Iqboljon Xoldorov. Raqibi u ham Andijon viloyatidan Xavasbek Asadullayev. Endi birinchi va ikkinchi raqam qo'yishgan bu Andijon viloyatining birinchi raqamli bokschisi bu vazn toifasida. Asadullayev esa ikkinchi raqamli bokschi sifatida qayd etilgan. Mana shunday jarayon. Endi Iqboljon Xoldorovni yaxshi bilamiz. Ochig'i Xavasbek Asadullayevni ham ko'p bor kuzatganmiz ringda. Menga bir jihat qiziq, bu ikki bokschi o'zaro ko'p bor to'qnash kelgan. Bunga hech qanday shak shubha yo'q. Hozir jang qanday ruhiyatda o'tadi? Mana shunisi qiziq. Bir-birini bilgan holda ehtiyotkorlik bilanmi yoki final og'ushida, final ishtiyoqida ayovsiz jang bo'ladimi? Ana shunisi qiziq. Bizga ikkinchisi qiziqroq bo'ladi. Chapaqay Iqboljon Xoldorov noqulay raqiblardan biri hisoblanadi. Ko'pincha ikkinchi raqam bo'lib ishlaydi. Lakruz deganimda to'g'rilab yuborgan edi. Hamkasblarimizdan biri albatta Endi Kruzni juda qiyin holatga solib qo'ygan bokschimiz jahon chempionatida. Oh, Asadullayev jangga chorlayapti. Himoyada yaqin masofaga kirib borildi. Oh, Asadullayev ajoyib tarzda boshlayapti mana shu jangni. Jab Xoldorovdan, endi Xoldorov o'z uslubida. Ikkinchi raqam. Toshkentda bo'lib o'tgan Osiyo chempionatida yosh bolakay bo'lib terma jamoaga kirib kelgan edi. O'shanda yo'g'ozan nimalarga qodir ekanligini ko'rsatgan edi. Xoldorov hozirgi kunda esa yurtimizda raqobat juda keskin. Juda ham. Clinch. Aniq zarbalar kam. Asta-sekin bir maromga tushib olyapti jang. Hali o'tgan jangdan jarohati bor edi. Oh, avjolibda mana shu jarohat. Avjolibda. Oh. Qanday bo'lsa ham mana shunday yakuniga yetishi kerak emas edi bu jang. Mana shunaqa tugashi kerak emas edi. Gematoma jiddiy va hozir referining ishorasini ko'rmay qoldim. Zarba natijasidami yo bosh to'qnashuv natijasidami? Bosh to'qnashuv natijasida. By a split decision is boxer
Qaytib o'tganimdek, bunday yakuni ketish kerak emas. Men Xavazbek Asadullayevning g'alabasi bilan yakuni ketish kerak emas degan fikrdan yiroqman. Erta tugashi kerak emas edi bu jang. Albatta Iqboljon Xoldorovni ringda ko'rishni juda xohlagan edik. Mana shunday jarayon. Endi ko'ryapsiz gematomani. Anchagina jiddiy. Sog'liq uchun. Salomatlik uchun bu xavfli va shifokor ham referi ham juda to'g'ri qaror chiqarishdi.